Assalomu alaykum. Temirov TV kanali o'z ishini boshladi. Kanalda birinchi bo'lsangiz, like bosib, obuna bo'lishni unutmang. Kunlarning birida Musa alayhissalom Alloh taolodan: "Allohim, jannatda kim menga qo'shni bo'ladi?" deb so'radi. Shunday nido keldi: "Ey Musa, falon yerda yashovchi qassob seni jannatdagi do'sting bo'ladi." Musa alayhissalom qiziqib, qassob qaysi ibodati uchun bunga loyiq bo'ldi ekan deb o'yladi va yo'lga chiqdilar. Musa alayhissalom o'sha odamni qidirib topdilar. Qassob Hazrati Musoning haq payg'ambar ekanini bilgan va iymon keltirgandi, lekin o'zlarini ko'rmagan edi. Shuning uchun Musa alayhissalomni tanimadi. Kechqurun qassob Hazrati Musoni uyga olib ketdi. Ovqat tayyorladi, dasturxon yozdi. Ovqat yeyishdan oldin qassob devorga osilgan bir savatni yerga tushirdi va undan harakat qilishga ham sira holi yo'q bir kampirni chiqardi. Xuddi go'dakni ovqatlantirgandek uni yedirdi, ichirdi va yana savatga solib devorga osdi. Shunda kampir nimalardir deb shivirladi. Kampirning nima deyotganini tushunmagan Musa alayhissalom qassobdan so'radi: "O'g'lim, bu kampir kiming bo'ladi?" "Bu ayol mening onam bo'ladilar. O'tirib turishga, ovqat yeyishga holi yo'q. Shu bois o'zim yediraman, ichiraman va tozaligiga qarayman. Qo'limdan kelgunicha xushnud etishga harakat qilaman," dedi qassob. Musa alayhissalom esa: "Hozirgina u senga gapirganday bo'ldi. Nimalar dedi?" "Ey Robbim, men o'g'limdan xursandman. Sen ham undan rozi bo'l. Jannatda uni Hazrati Musoga qo'shni qilgin," deb duo qildi, deb javob berdi qassob. Bu gapni eshitgan Musa alayhissalom o'zini tanitadigan vaqt kelganini tushundilar va "Men Allohning payg'ambari Musa bo'laman. Allohdan jannatdagi qo'shnim kim bo'lishini bildirishini iltijo qilgandim. Janobi Haq seni bildirdi. Senga xushxabar bo'lsin. Onangga qilgan xizmating uchun Alloh sendan rozi bo'ldi. Onangning duosini qabul ayladi. Alloh seni jannatda menga qo'shni qildi," deya marhamat qildilar. Barchamizga onalarimizni rozi qilish nasib etsin. Dunyodan o'tgan onalardan esa Alloh rozi bo'lsin.